Farg'ona halqa yo'lining 98-kilometrida joylashgan Norin daryosi ustidan o'tgan avtomobil ko'prigida harakatlanish joriy yilning 24-aprel sanasidan e'tiboran to'xtatilgan edi. Bunga 1962-yilda barpo etilgan ushbu ko'prikda kuzatilgan dars va yoriqlar sabab bo'lgan. Oradan ko'p vaqt o'tmay, kuni kecha Namangan viloyatining Norin tumanini viloyat markazi bilan bog'lovchi Norin daryo ko'prigi qayta ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Bu haqda batafsil Baxtiyor Mamajonov hikoya qiladi. Mazkur ko'prik nafaqat Norin tumanini Namangan shahri bilan, balki viloyatni qo'shni Andijon, Farg'ona viloyatlari bilan bog'lovchi aholi turmush farovonligida muhim ahamiyatga ega obyektlardan hisoblanadi. Shu bois ham pandemiya sharoiti bo'lishiga qaramasdan o'tgan 6 oy davomida ushbu inshootda bir kun bo'lsa-da ish to'xtagani yo'q. Ko'prigimiz eni 10-30 metr, uzunligi 275 metr bo'lib, 13 ta tayanchdan iborat, 100 dan oshiq ishchi xodimlar jalb etilib, 16 ta mashina mexanizmlar ishlar jalb etildi. Hamda ushlar orqali shu ko'prik qurish jarayonlari bitkazildi. Ko'prik ikki tasmali avtomobil yo'lidan iborat bo'lib, 1 soatda 834 ta sutkasiga 20 mingdan ortiq avtomobil o'tkazish imkoniyati mavjud. Uning foydalanishga topshirish marosimi chinakam bayramga aylanib ketdi. Tantanali marosimda ishtirok etgan viloyat hokimi mazkur ko'prik viloyatning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Norin tumani umuman Namangan bilan Norin va Andijonni bog'lovchi asosiy ko'prik uzoq yillardan beri juda ham qarovsiz holatda edi. 2 yil 3 yildan beri faqat yengil mashinaga ruxsat berilgan edi. Bu yerda yengil mashina o'tishi, lekin katta mashinalarimiz o'tmasligi qanchalik iqtisodiyotimizga, tadbirkorlarimizga, aholimizga zarar ekanligini odam ko'z oldiga keltira olmaydi. Mana shu muammolarni kelib o'rganib, mana shu muammolarni ko'rib chiqib yurtboshimiz bu yil 2020-yil mana shu yilning boshida Norin daryo ko'prigini rekonstruksiya qilish to'g'risidagi qarorga qo'l qo'ydilar. Ko'prik yo'l ko'rgan elda aziz. Bu tadbir davomida ushbu inshootni sifatli va mustahkam qilib bunyod etishga o'z xizmatini ayamagan quruvchi va tashkilotchilarga ko'rsatilgan ehtirom misolida ham yaqqol namoyon bo'ldi. Rekonstruksiyadan so'ng mazkur ko'prik 1,5 metrga kengaytirilib, ikki chetida piyodalar uchun ham yo'lakchalar barpo etildi. Ayni paytda ko'prikning uzunligi 275, eni 10 metrni tashkil etmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.